Samarqand viloyati Urgut tumanida martlar o'yini bo'lmish ko'pkari qizg'in tarzda kechmoqda. Yoshlar kanali yangi kun muxlislari uchun esa aynan mana shunday qizg'in o'yinni ulashishga harakat qilamiz. Qani ketdik ko'pkarni birga kuzatamiz. Bilamizki, ko'pkari azal-azaldan xalqimiz orasida, jumladan O'rta Osiyoda ham mashhur ot o'yini bo'lib kelgan. Uning davrig'ini bilmagan inson yo'q. Ko'pkari qoidalari bilan tanish bo'lmagan erkaklarimiz bo'lmasa kerak. Bir necha nafar javandozlar o'zlarining uchqur otlari bilan maydonga kirishadi. O'yin o'tkaziladigan joy markaziga uloq tashlanadi va javandozlar bahsga kirishadi. Yuzlab otlar orasiga kirib, talashib, tortishib, uloqni yerdan uzadi va marra tomon olib chopadi. Uloq uchun bo'lgan bahsda maydonga o'z kuchiga ishonganlar kirishadi. Havaskor javandozlar esa o'yin maydonida o'zini chiniqtirish uchun ot choptirishadi. Javandozlar sovrin uchun emas, aksincha polvon nomi, or-nomusi va g'ururi uchun kurashadi. Kari shinavandalari shu qadar ko'pki, u bo'lib o'tadigan maydonga yig'ilgan tomoshabinlar sonini sanash mushkul. O'yinga shu qadar berilishadiki, go'yoki otni o'zlari chopayotgandek. Bu o'yin asosan qish faslida o'tkaziladi. Negaki, otlar qizib ketmasligi kerak. Chavandoz otlarning parvarishi katta e'tibor talab qiladi. Har bir ko'pkari so'ngida g'oliblarga sovrinlari topshiriladi va barchaga uloq go'shtidan osh pishirib tortiladi. Zorlar, kurt oyundan hamisha zot tilashadi zorlar, ko'p kalida